Assalomu alaykum. Uy zo'ravonligiga qarshi man loyihasi orqali yana efirdamiz. Bugungi kunga kelib ajrashib ketayotgan oilalar, yetim bolalar odamlarni u qadar ham bezovta qilmay qo'ydi. Balki ko'zimiz o'rganib qolayotgandir. Xalqimizda bir maqol bor. Otasiz yetim gul yetim, onasiz yetim chin yetim. Ammo oilada ota bolalari bilan ishi bo'lmasa, ro'zg'orga qaramasa, faqat o'z hayotini tushunsa, ertadan kechgacha televizor ko'rib yotsa va telefoni uchun ham bir tashkilotda farrosh bo'lib ishlab, ro'zg'orni yelkasiga olgan xotinidan pul so'rasa, qachon turmushga chiqqansiz? Men 2002-yil 16-chi marta turmushga chiqqanman. Katta farzandga tushganman. Xo'jayinim kattasi, mendan keyin 3 ta qaynisinim, 1 ta qaynog'am bor. Oilada endi katta bo'lgan, o'shuning uchun haligi oilada hamma yo'q bo'lib o'tgan uchun ko'p ham o'zimga olmasdim, uncha aqllarim yetmasdi. Hali ro'zg'orda nimalar bo'lib turardi. Endi shunaqa ekanda hayot, ota-bobolarimiz endi ro'zg'or shunaqa bo'ladi. Chi desan, seni tabiiy hol, tabiat qonuni deb anaqa qilganmiz. Lekin shu birinchi qizimda уже mendan qana tushmaganman baxtiyam qandaydir. Chunki xo'jayinim juda mas'uliyatsiz edi. Hozir ko'r, eslasam ash davrlarni. O'zi ashinda boshlangan hayot. Ichardi, ko'p ichardi. Oilaga mas'uliyatsiz edi. Qaynaqa-qaynatam tarafimni olardi, ashlar bilan bo'lib ketardim. Endi xoldog'on shunaqada, endi bo'lib turib, es kirib qolarsa yoshlik qilib o'shunda ham 40 chiqmasdan urushni boshlagan shunda. O'shunda ham birovga aytsham yo'q, bu qilish yo'q. Siz ota-onangizga ham aytmaganmisiz? Yo'q, aytmaganman. Ota-onamga ham aytmaganman. Keyin bir 40 chiqqandan keyin borib yetinayotganimda onam ko'rib qolgan. "Bitinga nima bo'ldi?" deb manaqa joyimga karniz tushib ketdi deganmanda. Endi aytish uyat u bu degan ekanmanda. Endi qani karniz tushib ketdi, nog'otki u bu deb keyin xo'jayinim u bularni eshitib nima qilishgan, yashamaysan, yashamaysan degan. Endi qanday men yashayman, bitta bolamni yetim qilib, keyin hali qaynaqanatamga ishonganman, endi insof berar, anaqa bo'lib ketdi, endi baribir anaqa bo'ladi-da. Boshqa o'g'il erka u bu deb anaqaga men baribir anaqasini qo'ymaganda, o'shundan keyin men 2006-yil qiz ko'rganman, yana 2 ta qizim. O'shni ham Rossiyaga ketgan. Bo'yimda bu bol Rossiyada allaqancha qolib ketgan. Qizim tug'ilgan 3 yosh, 5 yosh bo'lganda kelgan ikkinchi qizim. O'shunda ham pul jo'natmasdi, oilaga mehri yo'q edi. Ashta ishlab, netib, sekin-sekin o'sha ikkinchi qizim nima bo'lganiga qanaqa-qanaqa ham muomolasi o'sha o'zgarishni boshlagan. Keyin haliga to'xtatmaslikmi? Hali ota-onamga borib aytmasdim bo'lgan narsalar. Meni orqamdan bir mana bo'pti ham demasdi. Chunki akalarim bor, hammani anaqasi nima bilan o'zi bilan bar qiz bola chinqidan chiqqandan keyin chidan tashqari u bu deb anaqa qiladi deb ko'p ham aytmasdi. Endi buni orqasidan anaqasi yo'qmidirmidi? Ko'ngilchiligimmi, soddachiligimmi chidab kelib baribir endi etta qaytishim bo'yicha xo'jayinim rosa ko'p tushirgan ekan qaynatami. Boshqa ayolga ilashib olib, ichib, netib, deport bo'lib keldi. Pasportini qilgandan keyin kelib 5 yil yurib, o'sha yerda deportini ochtirdi. Undan keyin qaynog'amni uyladik. Keyin 2013-yilda Hasan Husan ko'rdim. Hozir Hasan Husanlarim 9 yosh bo'ldi, 3-chi klass. Birov menga yordam beraydim edi. Hattoki o'zim xo'jayinman. O'zim kelaman sizga. Farroshlik qilaman, qo'shimcha ishlar bo'lsa qilaman. Katta qizimni chiqardim o'tgan yili. Bitta nevaram bor, 3 oylik bo'ldi. Mana hozir kichkina qaynog'am Toshkentdan uylandi, uy olib berishdi, ularga mashina olib berdi. Endi hozir bolalarim katta bo'lgandan beri endi hozir analiz qilib, yakkalangani uchun ajratganligi uchun biradirsa xafa bo'lib ketaman. Ashi qaynog'amni topganlar, ashi qaynog'amga ketadi. Pensiyalari ketadi, kredit olishadi, u bu qiladi. Mana hozir yo qaynaqam yordam bermaydi, yo xo'jayinim. Manaqam kam edi, yo menga manaqa kerak edi, yo men og'riyapman, bastada yotishim kerak degan narsalar umuman aytmayman. O'zim kuchim bilan harakat qilib, bolalarim xabar olish kerak bo'lsa, xabar olib, intilib o'qib, chunki foydasi yo'qda. Unga aytishdi foydasi yo'q. Qaynaqamga aytsam, senlarda nima biz
o'zing aravangni o'zing tortdi ish dedi. Endi hali joyda mana bolalarim 9 yoshga kirgan bo'lsa, 3ta joyga borib, MMA'ga borib, birinchi o'rinlarda olib kelishdi. Hasan sonlarim. Hattoki tabriklayman, bu deyishga ham yarashmadi, ishonasizmi? Yig'laganimni ko'rib, ular yupatishadi meni. Ay, yig'lamang, biz katta bo'lsak, mana haq qilamiz, o'tib ketadi. Degan uchun yana hali orqamga qarab, yaxshi ham Alloh mashq ikki o'g'ilni bergan ekan. Odamlarni ko'raman, xo'jayinlarim havas qilaman men ham. Ana nimingkam qayering og'riyapti. Deb anaqa kerak emas, e'tibor. Dalda bo'lsa misol uchun o'zingiz ishlab, u bu qilishga qurbingiz yetadi. Ashu narsani ham bermaydi vaqti kelsa. Oila davrasida o'tirsak ham bolalarga chiroyli nasihat qilib. Chunki hozir hali bolalarim ham bezillab bo'lganda, hatto enasi bilan choy ichib o'tirgan ham, dadasi bilan choy ichib. Sal narsadan arzimagan narsaga jirikishadi, baqirishadi. Bir yoqqa chiqib ketadigan bo'lsam, ayga qachon kelasiz? Nechida kelasiz? Tezroq kelasizmi? Deb turishadi. A shuncha ishimni tugataman deb tez uyga boray, bolalarim kelguncha oshnonimni qilib yonda bo'lib turing. Men uyda bo'lsam, hali qizim ham, bolalarim ham erkin turadi. Bunday qaraysiz, bolani ko'rasiz-ku. Ay ham keldi deb yugurib borish. Ay keldingizmi? Desa hali qaynam g'ashib keladi. Ha, ayin keldi, anaqada, manaqada nima qilishi bor? U bu dedi, menga e'tibor bersa, men kelgandan keyin erkin bo'lib ko'chaga chiqib o'ynashadi. Hatto kash qo'rqonda ham bemalol o'ynash, bemalol choy ichadi. Aytdim, nahotki shunchalik bu qilib qonimga emas, qadrimga xafa bo'laman. Deb mana birarda yetkizolmagan vaqtlarim bo'ladi. Non ololmagan vaqtlarim bo'ladi. Do'konda yaxshi u bu qilib ko'shimiz berib turar. Xolida opa bemalol qilib qo'yib. Olmagan paytingiz Iris aytmaydimi sizga mol olib kelaydi? Yo'q, men aytaman. U shunaqa insonki, hali umuman mas'uliyatsizdan, hali menda anaqa bo'lmaydi. O'sha u odam shunday shakllanib bo'lganda, birorta joyga ishga chiqsa, haligi ishlagan joyidan pulini olib kela olmaydi. Chunki odam zotda haligi gaplash madaniyatimi yoki bir kamtar bo'lish kerakmi? O'ta haligi maqtanchoqlik qora o'ta ko'p gapirmi yoki qilgan ishini qabuladimi? Chunki o'rni yo'qligidanmiki yoki hayotga bir nimasi yo'qligi yengil qaragandanmikin? Do'stlari, ha. Ko'chada do'stlari o'ziga o'xshaganlari bo'ladi qarasiz, bir haligi yalqov, ishga ketdi yo'q, bunday bola normallik. Shuning uchun hali joyda endi o'sha iloji ham yo'qda, mana 4 ta farzand endi. Lekin sizni olib kelgan ovqatlaringiz iyi edi. Nima uchun hech ajrashib ketish haqida o'ylaganmisiz? Ajrashib ketish haqida boshda hali qo'shilamiz aytgan. Bu odam bo'lmaydi, bo'lin bittaligida ajrash. Endi biz hali qishloqda sondachilikmi yoki yoshlik qilganmanmi? Endi uje o'zimni aqlim, uje o'zim ana bo'lgandan keyin kechda endi uje qizimni turmushga chiqarib bo'ldim. Shunda ham ajrash deganda qizlarim balog'at yoshda katta. Endi hozirga kelganda chidamay qolyapman. Sog'ligim ham yo'qotib, lekin hali juda rosa siqilib ana bo'lganda shunday bolalarimga qarasam, qizim ham rosa mehribon qizlarim. Bolalarim, chunki hali bo'ladigan bola boshdan ma'lum deganda ham ularni gaplashishi, gaplashib o'tirsak, ustozidan eshitgani qalarim, va Hasan Husanlar unday bunday deganiga, endi hali juda hamma yo'g'im yuvilib ketadi. Endi shunchasiga chidab keldim. Endi oz qoldi. Endi kimigidan o'tmaydi, hammanikidan o'tadi deb o'zim alda. Shu kungacha nima qilib kelyapman endi. Mana hozir taqqil mana qizim o'qish kerak, hozir kollejga kirgan, keyin Hasan Husanlarni o'qitishim kerak. Boshimizda nihoyat ishimiz-ku. Mana hozir arzimagan narsa ertalab xo'jayinim telefon qilyapti. Telefon men sahar ishga kelaman, ish qilishim kerak, telefonimga qaramayman. Ishga kelguncha hamma yoqqa bo'lishim kerak. Hali telefonga qaramasam, bir dunyo SMS yozdi. Shunaqa ham haqorat so'zlar bilan. Endi hali joyda aytdim, nimaga unaqa deysiz, men unaqa inson emasman. Men betgandim, hamma uxlayotgandan dedim, saharda kelib dedim, ishlagancha ishim qilib bo'lsam, men kelib bitta telefon ushlab o'tirmayman. Menga unaqa haqorat so'zlaringiz yozmang desam, yana ana shuncha naqalar yozibdi. Menga telefonimga pul ber, men telefonimga pul sol. Shunaqada hayot, shunaqa. Hali joyda qulog'im tinch bo'lsin deb boricha beraman. Mana pulim bor edi, mashinani eplab turing. Deyman, nimaga janjal qilmasin, uje bolalarim ham bezib bo'lgan. Menga anaqa qilmasin, tinchlik kerak deb shuni chiqib ketsa bo'ldi, yoki og'iz yumilsa bo'ldi. Birorta rosa qiylanib ketganimdan, xuddi menga er nima kerak deyman birorta. Boshimda erim bo'lib turib, har tomonlama qiylansam,
Ya bir nima bo'lmasa menga nima er kerak? Yetkazolmaganda yoki bolalarim haligi musobaqadan yutib kelib xursand bo'lsa bir voy rahmat yoki enasi yo bobosi yo dadasi bir rag'batlantirishmaga hali bolalarim ruhiyati tushgan ko'rib rosa ham ezilib ketaman. Rosa ham dod deb yig'lagim keladi. Biroq kimga qanaqa qilishdi bilmayman. Opamga telefon qilib yig'lagman. Bolalarimga ko'rsatmayman. Yig'laganim, xafa bo'lganim birorta ko'zim qizargandan bilib qolishadi. Kuchim yetmay qoladi birorta. Akamlar yordam beradi. Endi ularda ham oilasi bor. O'zining ham g'am tashvishi bor. Shunga aytdim, mayli menga bu qilmasin. Bolalarimga yaxshi gapirishib. Ana ne bolam, mana qa deb bolalarimga jicha mehr berib qo'ysa shu bobosi bilan enasi deb ayolligiga boraman, ayolligimga kuyganmanmi bilmayman haligim. Boshqa nevaralarni ko'rib, boshqa o'qigan meni bolalar nimasi kam deyman. Sog'lom bo'lsa deyman. Hali ruhiyati cho'kirib, hali anaqa bo'lganini ko'rib, rosa ezilib ketaman. Ko'rib turmayla deyman. Ko'p ketdi, endi ajrashdi, iloji yo'q. Uy olib chiqib ketdi desam, uni iloji yo'q. 600 ming oylik bilan anaqa qila olmayman. Bolalarim katta bo'lyapti. Iloji yo'q, chidab, boriga ko'nib. Ashi ko'proq bash bolalarim bilan uyga borib, chiroyli qali ovqat qilib, chiroyli ovqat qilsa, uylaringa kiringlar dedi. Ha, bo'pti, mayli deyman, men o'zim o'tiraman dedi. Hali bolalarim, ikki qizim, bitta qizim bilan ikki o'g'limni olib o'tirib, chiroyli televizor ko'rib ovqatlanamiz, xursand bo'lib, ashindan ham ko'nglim ko'tarib, charchoqlarim chiqib ketadi. Birorta xafa bo'laman o'zimga o'zim. Mashinaga ketamki, endi hayotim nima qilishim kerak endi? Nima ham qilardim? Endi qo'limdan nima keladi? Iloji yo'q. Borga chidab shu bolalarimga yaxshi tarbiyani berib, halol topib, halol yedirsam, bir kun rohatini ko'rarman shulardan. Ko'rmagandek bo'lib ketarman deb mehnat qilib ishlab yuribman. Bor gap shu. Jabrdiyda Aziza shunday hayotda yashab kelmoqda. Unga aytajak so'zingiz bo'lsa, o'z fikringizni bildirishingiz mumkin.